Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост, ikki мост приступ imiz tayyor bo'ldi. Bugun число ga kelsak, 2 may 2025 yil. Mana фаркоп lar aytib o'tamiz. Cobalt, Gentra, Cobalt, Nexia 3, Matiz. Yana boshqa qanaqa mashinaga bo'lsa ham bor. Buni размер iga keladigan bo'lsak, 1.5 ga 2.5 bir мост li, мокрый цвет bo'ldi. Taglari буровой труба. 1 tonna, 1.5 tonna ko'taradigan yaxshi рессор lardan qo'yganmiz. Mana taglari 76 lik буровой труба, amortizator рессор bo'ladi. Buni oldi tomonlari mana bunaqa balonchalar ham bor. Mana. Buni mana shu turishi 10.5 million so'm, фаркоп установка si отдельный bo'ladi. Mana bu yerda yana bitta приступ imiz 1.40 ga 270, решётка si olinib qo'yiladigan 14 lik Spark balonlar. Buning ham tagi mana буровой труба lar. Buning ham amortizatorlari, рессор lari bo'ladi. Bu ham 1 tonna 700, 2 tonna ko'taradi. Mana orqa tomonlari. Mana bunaqa qilib ochiladi mana. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Тент desa, тент ini qilib beramiz. Buni mana shu turishi без фаркоп 13.5 million. Yana bitta приступ imizga kelsak, 120 ga 180 Damas balon. Mana balonlari Damas balon. Mana tagini holatlari amortizator рессор bo'ladi. Решётка si olinib qo'yiladigan и oldi ochiladigan qilib yasaganmiz. Oldi orqasi ochiladi. 1 tonna 600 lik yaxshi замок lardan qo'yilgan. Buni mana shu turishi 8 million so'm. Фаркоп отдельный bo'ladi. Bu приступ imizga kelsak, 1.5 ga 3 metr Lasetti balon, швеллер da yasalgan, решётка si olinib qo'yiladigan, bortini balandligi 50 santi. Bu 2 tonna, 2.5 tonna ko'taradi. Mana. Buning taglaridan ko'rsatamiz. Mana amortizator рессор bor. Рессор lar baquvvat рессор lar. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, tayyorlar ham bor, tayyorlab ham beramiz. Bu приступ imiz 1.5 ga 2.5 molga moslanib yasalgan. Orqalari mol tushib chiqadigan qilganmiz. 15 lik Lasetti balon, buning ham mana taglari буровой труба. Yaxshi рессор lardan qo'yilgan. Mana oldi tomonlari, oldinda mol boshini chiqarib turadigan joylari bor. Bu мокрый. Kimga qanaqa приступ kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 94 dan 119 40 90, 95 lik 616 40 90. Mana bu yerda aravaga qanaqa запчасть kerak bo'lsa bor. Mana oldiki ruchkasi, farlari, mana bunaqa шарик so'raydi ko'p odam, отдельный o'zi bormi? Bor. Mana shunaqa. Шаровой lar ham bor. Xohlasangiz mana bunaqasidan qo'yib beramiz, xohlasangiz шаровой, mana bunaqa шарик lari bor, farlari bor mana yaxshi farlardan. 1 tonna 600 lik, mana 1 tonna 600 lik yaxshi замок lardan qo'yib beramiz. Лайк, комментарий yozib tursangizlar, bundan ham chiroylilarni, ko'proqlarni chiqaramiz. Bir мост li, ikki мост li tayyor приступ imiz bor. Tayyorlab ham beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Адрес Samarqand Jomboyda. Mana shunaqa sexlarimiz bor. Bu yoqdan kelishni Samarqand shahridan kelasizlar, Unzot Manzotni o'tgandan keyin yo'lni katta trassani ustida доставка xizmatlarimiz ham bor. 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz ham bor. Kimga bir мост li, ikki мост li приступ lar kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Telefon nomerlari yana bitta aytib o'taman. 94 dan 119 40 90, 95 lik 616 40 90. Mana tayyor приступ lar bor. Лайк, комментарий yozsangizlar, kundan kunga biz video rasmlarni chiqarib boraveramiz internetga. Shu nomerlarda Telegram, WhatsApp ham bo'ladi. Bemalol bog'lansangiz bo'ladi biz bilan. Mana. Tayyor. Адрес Samarqand Jomboyda.